Assalomu alaykum. O'zbek oyim minbaridan sadolar loyihasining 63-soni efirda. Donishmandlik maqomiga erishganlar kelishmovchilik, anglashilmovchilik va yetishmovchiliklarga barham bera oladigan kishilar bo'lar. Yutuqlar va mag'lubiyatlarni o'lchab ko'rganlar imkoniyatlar va salohiyatlarni ham birlashtiradi. Donishmandlarning ilmlaridan bahramand bo'la olganlar komil insonlarni tarbiyalashga o'z hissasini qo'sha oladilar. Ochiqdan ochiq nafratini fikrining yorqin dalili deb bilgan vasvasaga in qurib g'ovni poylaydi. Tarix hukmini hazm qilolmaganlar ibrat zanjiriga o'ralib qovun pishig'igacha azobini tortadi. O'tmish dog'larini xotirasidan faromush qilganning halol ishlashga bo'yni yor bermaydi. Zalvorli libosi ortida yashiringan vijdoniga xoinlik qilsa, ongi ham inqirozga yuz tutadi.